Kimni g'ozi ekan, a? Yolg'izlikdan qo'rqyapti shekilli bechora. O'ziga xo'jayin qidiryapti shekilli. Qa ketyapsan, e, bo'qidish? Havaskoring bo'laman, g'oz. To'xta. Turdi, egasi yo'qmi? Biz bo'lishimiz kerak egasi. Yonidan o'tib keta olmaymiz-u. Qonda bor-u, uzbaymiz-u. Dunyodagi eng achchiq chips, akalar, bu dunyoda bundan achchiq narsa yo'q. Agar yeyishimni xohlasanglar, kommentariyaga "Shohrux aka, yeb bering" deb yozsanglar, yeb beraman. Amerikada birinchi o'rinda ayolni qadri baland bo'lsa, ikkinchi o'rinda farzandi, uchinchi o'rinda hayvonni va to'rtinchi o'rinda umuman qadri yo'q bu erkak kishilar Amerikada. Nima u? Kompyuter o'yinlarida mana shunaqa yuradi personajlar, bilasizlarmi? Strimda такой сексуальный fon chiqarish uchun, akalar, men bunaqa lampa zakaz qildim. Buyinamiga skey. Desam yopish kerak edi bu harami. O'l. Kompyuterimni tagiga qo'yib qo'yaman, akalar, ko'tim. Сука. Buyinamiga skey ikki. Xullas, kompyuterimni tagiga qo'yaman, akalar, ko'timni tagi yonayotgandek bo'lib, такой bo'lib turadi, chiroyli bo'lib, пидарас ni, lekin ata yiqitmadim, реально qo'lim tegib ketib, oyog'imga tushdi boru, сука. Rosa tayyorgarlik ko'ryapman strimga, jalab bir uchtami odam kirib o'tirsa kerak o'zi-yu. Itbet, блядь. La, yomon og'riyapti oyog'im bor.